20 asr Fox, DreamWorks Pictures va Reliance Pictures namoyish etadi. TSG Entertainment bilan hamkorlikda. Maxfiy maqola. Hau Nigiya viloyati, Vietnam 1966-yil. Dan, qoldirib ketma. Yo'lga otlanamiz, yigitlar. Bu kim bo'ldi? Ismi Elsberg. Birinchilardan bo'lib kelgan. Oxirida qaytadi. Harbiy muxbir ekan. O'zingni ehtiyot qil. Albatta. Qoldirib ketma. Bu kim bo'ldi? O'zingni ehtiyot qil. O'ng tomon himoyasi uchun qo'shimcha guruhni chaqiraman. B-3-2-8-4 askarlarini nishonga olishdi. Javob bering, 7-3. Дэн? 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 Маслахачи сені көрмақчы. Ортымдан юр. Президентке хохлегеніңгізі гепірверің. Бұ біз ойлеген іш емес. Джаноб Комер білен таныш, Дэн. Уруш борасты, президент білен сұхбатлашты. Aytishchi, bir yil ichida o'zgarishlar ro'y beribdi. Menimcha esa hisobotingga qaraganda ahvollar chatoqqa o'xshaydi. Jang maydonida bo'lib, bariga o'zing guvoh bo'lding. Ishlarimiz yaxshilashdimi yoki yomonlashyaptimi? Janob maslahatchi, hammasi avvaldagidek ekanligini xabar qilmoqchiman. Senga aytmadimmi, u yerga yana 100 ming nafar askarlarni yubordik. Ahvol yaxshilanmadimi, demak yomonlashmoqda degani. Minnatdorman, Dan. Janob bosh maslahatchi, xush kelibsiz. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Sizga savolimiz bor. Xayrli kun, janoblar. Salom. Garchan vaqtim kam bo'lsa ham, sizlar uchun bir daqiqa ajratishga tayyorman. Janob maslahatchi, ish safaringiz ko'ngildagidek o'tdimi yo'qmi? Biz bilan ulassangiz, urushda yengib chiqa olamizmi?
Ha, yaxshi va yomon xabarlar ham bisyorgina. Bugunoq aytib beraman. Bir necha oy mobaynida askarlarimiz topshiriqlarni muvaffaqiyatli boshqarishmoqda. Vietnamdagi jang uzoq davom etmaydi. Astalik bilan bo'lsa-da o'zgarishlar ro'y bermoqda. Buning uchun yordamchimiz janob Komerga minnatdorchilik bildiraman. Aynan u qanchalik o'zgarishlar boshdan kechirganimizni to'liq ifodali oladi. Marhamat. Qo'shma Shtatlar va Vietnam o'rtasidagi aloqa 1945-yildan 1967-yilgacha o'ta maxfiy. Xayrli oqshom, Dan. Xayrli oqshom. Nimadir bo'ldimi, Dan? Ha, albatta, shunchaki o'yga tolib qoldim. To'g'ri meni uyimga hayda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti yordamida tinchlik o'rnatishni ma'qul ko'rdik. Truman harbiy islohotlar uchun 10 million dollar pul ajratdi. Hukumat majburiyatlari Eisenhower boshqaruvi, jahon miqyosida boshqaruv, g'alabaga eltish va ozodlik yo'lida kuch sinashmoqdamiz. Qo'shma Shtatlar hatto Vietnamdagi saylovlarga ham ta'sir ko'rsatishdi. Urushda qatnashish hukumat ma'lumotnomasi. Qo'shma Shtatlar urushga o'ch emasligi butun dunyoga ma'lum. 60-yillar, 11-sentyabr. Prezident Kennedy harbiylarni Vietnamga joylash uchun imkon izlay boshladi. Johnson boshqaruvi Amerikaning yosh o'g'lonlarini o'z uylaridan bir necha ming mil uzoqlikka yuborish niyatim yo'q. Ular osiyoliklar o'zlari uddalay oladigan ishga burun suqmasliklari kerak. Johnson Kennedyning siyosatini davom ettirdi. Siyosiy o'yin jiddiy tekshiruv ostida olib borilardi. O'ta maxfiy. Washington, Columbia okrugi. Washington 1971 yil. Two
Balki so'nggi bor hisoblab chiqqanimiz ma'quldir. Kompaniya necha foiz aksiyasini sotmoqchi? 1,300,000 ta. Narxini aytaver. Aksiya 24 mingdan 27 minggacha. Farqi katta emas ekan. Ular uchun ha? Ammo banklar qanday ishlashini bilasiz-ku. Biz uchun bu deyarli 3 millionga teng narx va bu pul bilan 25 nafar iqtidorli jurnalistlarga 5 yil mobaynida yaxshigina maosh to'lay olamiz. Yaxshi, ammo e'tibor yangiliklarga qaratilishi shartmi? Boshqa gazetalardan saboq olsangiz-chi? Qolgan gazetalar kichik shaharlarda joylashgan. Bizning mutoachilarimiz esa millatimiz poydevorlari, ular o'ta ilmliroq va talabchan. Shuning uchun ham pulimizni jurnalistlar uchun sarmoya qilamiz. Keyinchi, sifat va unumli narx bir-birini to'ldirib kelgan. Ko'rdingizmi? Ha. Hammasi o'zingizga ma'lum. Yo'q, to'g'ri, unchalik emasdir. Tushlikka qaytishim kerak. Yaxshi. Vaqtimiz tig'iz. Tushunaman. Omad tilayman. Yordamingiz uchun rahmat. Keyinroq ko'rishamiz. Ko'rishguncha, sizningcha bu to'g'ri qarormi? Bo'lmasam-chi, albatta. Majlisdagi shov-shuvni eshitganingda edi. Tasvirlashga til ojiz. Men rasmiy e'lonni nazarda tutdim. Afsuski, mablag'imiz yetarli emas. Kompaniyamiz tang ahvolda. Tahririyat uydachi. Tahririyat bizga qarashli. Bu kabi kelishuvlar esa uzoq vaqt ijod qilishimizga va rivojlanishda ko'maklashadi. Fritz shunday dedi. Uning ustiga oilamiz boshqaruv tepasida qolsin desak, qisqasi buvang rahbarlikda qolishimga qarshilik qilmagan bo'lar edi. Alo? Graham xonim. Ha, eshitaman. Bir daqiqa, boshqa xabar bilan ulayman. Kim u? Holdman. Graham xonim. Ha, salom janob. Bob Holdman. Bir muammo yuzaga keldi. Xo'sh. Yo, tangram. Uzr so'rayman. Men bor uzr. Hayli tong. Narsalarni yig'ishtirib kech qoldim. Yana yetmaganiga anavi qo'ng'iroq. Jamadon nega olding? Aytmaganmidim ben. Uzoq kutgan onlarim yaqinlashmoqda. Bank xodimlari bilan uchrashaman. Ha, aytgancha. Sen uchun cho'ntagimdagi har bir dollarni sarf qilishga tayyorman. Balki aynan shuni xohlayotgandirman. Mirjin haqida nima deb o'ylaysan? U yo'limizni yorita olar edi. Nega so'rading? Times'dan o'g'irlaganimiz ma'qul deb o'ylaysanmi? Bunga pulimiz yetmasa kerak. Uch oydan beri unchalik sotilayotgani yo'q. Nahotki. Balki jiddiyroq narsa tayyorlashayotgan. Bir hafta oldin Abe bilan ko'rishdim. Ko'rinishdan o'ziga ishonchini ortgani bilinib turibdi. Oddiy hol. U kim edi? Kimni aytyapsan? Kutilmaganda qo'ng'iroq qilgan kimsa. Bilasanmi nima? Oq uy bilan aloqa o'rnata oldim. Holdman bilan. Rostdanmi? Prezidentimiz Judithni to'y marosimiga taklif qilmoqchi emasga o'xshaydi. Tavba, quloqlarimga ishonmayman. Ammo boshqa jurnalistni yuborishimiz mumkinligini aytdi. Yaxshi. Juda soz. Afsuski shunday. Nimadir bo'ldimi? Prezidentni aybdor qilmoqchi emasman. Xo'sh. Judith qizingni to'yga kelishini xohlagan bo'larmiding? U atigi 10 yoshda. Julini qabulida ham tahririyatimizni uyaltirgan edi. Yodimda. Shunday bo'lgan edi. Yodimda. Trisha Nixonni shokoladli vanil muzqaymoq qo'shatib haqorat qilgan edi. Otasi uni Judithni to'yga chaqirmasligi aniq edi. Qo'ysang-chi. Men shunchaki to'g'ri qaror qabul qildikmikan deyapman. Yana boshlamoqchimisan? Yo'q. Aytmoqchi edimki, moda olami sarlavhalari yangicha yondashuv izlab kelyapman. Shunaqami? Ha. Mayli, izlayver. Barchasi kelishganimizdek bo'lsin. Bo'pti, bo'pti. Ayollar orasida obunachilarimizni kamaytirmasang bo'lgani. Iloji bo'lsa, ko'proq. Tushundingmi? Meni ayblash ko'rma, Katrin. Sen
nonushtaga sen to'laysan. Bo'lmasam-chi, axir sen muharririm, ya'ni rahbarimsan. Seni fikring men uchun aziz. Senga quloq solishga tayyorman. Balki Oqquy bilan o'zaro aloqa o'rnatishga kech emasdir. Nima deysan? Shunchaki boshqa muxbirni yuborsak-chi? Yo'q, aslo. Nega? Boshqasini yubora olmayman. Yangiliklarni o'yla, bu shunchaki to'y-ku. Shunchaki to'y, faqat Qo'shma Shtatlar prezidentining qiziniki. Siyosatchilar bizga ishimizni uddasidan qanday chiqishimizni o'rgatmasliklari kerak. Chunki ular haqida yozgan maqolalarimizni yoqtirishmaydi. Qiziq, to'y marosimini kim yoritishi Ebni ham qiziqtirgan bo'larmidim? Bilasanmi nima? Ebni fikri meni qiziqtirmaydi. U va hamkasblari bilan bir pullik ishim yo'q. Shayni nomidan deysan. Tezroq bo'l. Bu Shayning nomidan. Qara, olib kelishdi. Yaxshi. Bo'lmasa Nixonning 2-yilgi saylovdagi mashmashasini tushirib qoldiramiz. Saigondagi giyohvand askarlarni ham, ammo diqqat markazini siyosatdan uzoqlashtirmasligimiz kerak. Bu ish uchun kuchliroq muharrirni yollash kerak, Juliet. Judit. Ammo ro'yxating chakki emas. Ha, boshqa gazetalar ham andoz olishmoqda. Minglab sarlavhalar. Oqut Juditdan yuz o'girdimi? Hammasini to'g'rilaymiz. Uddasidan chiqadi deb o'ylagan edik. Kimdir to'g'rilaymiz dedi-ku. Agar Oqquy yo'limizni to'sishda davom etsa-chi? Shannonning matbuot anjumanini ko'rdingmi? Yo'q. Ahvol yomonlashdimi? Yo'q. Bu safar yangisidan. Yangisida? Shannon nimadir rejalashtirdi deb o'ylaysanmi? Yo'q. Bu unga xos. Yo'q. So'zlarimga ishonaver. Bo'lmasa nima ekanini surishtiraylik. Nima, maoshing kammidi? Qo'ysang-chi, yordamchi. Muhim ish bilan bandmisan? Yo'q, janob Bredli. Tahririyatda har bir ishimiz muhim. Mana 40 dollar. New York Times'ga borib kelasan. Ularga kim ekaningni aytma. Shunchaki jurnalist Shaynes qayerdaligini bilib kelsang bo'lgani. Uni menga topib berishingni xohlayman. Neil Shaynes? Ha, xuddi o'zi. Neil Shaynes nima bilan band ekanligini aniqlab kel. Qonunga xilof emasmi? Shu yo'l bilan non topamiz, bolakay. Yangiliklarni kutib qolaman. Xo'p. Xayrli tong, Graham xonim. Xayrli kun, janoblar. Salom. Xayrli kun, Artur. Salom. Xo'sh, hamma keldimi? Yaxshi. Xayrli tong. Davramizga marhamat. Mendan boshqa hech kim uy ishini olib kelmasligiga o'rganib qolganman. Hamma kelgan bo'lsa, boshlasak ham bo'ladi. Nixonning to'ng'iz qizini hikoyangda masxara qilgan senmiding? Maqolani-ku yozdim, ammo to'yni buzmadim.
Yo'q, to'y emas. Mehmonlar qabulida, farqi katta. Kuyovning otasi sizda bo'lganmish. Menimcha Amerika xalqi ham. Mana bunday qilamiz. Qanday? Judit yana to'yni buzadi. To'yni buzganim yo'q. Buni qanday atash mumkin? Haqiqatga asoslangan reportaj. Bas qilinglar yigitlar. Nixonning qizi bizni to'yga chaqirgan axir. Yana Yana kimlar boradi? Ro'yxat Juditda. Mehmonlar emas, muxbirlarni aytayapman. Times, Sun, Global va boshqa xalqaro gazeta chop etish uylari. Qisqasi ularga qo'ng'iroq qilamiz va har birlariga Nixon bizga qarshi ekanligini aytamiz. Maqola tayyorlashlarini so'raymiz ulardan. Bizga hech kim yordam bermaydi. Qo'ysang-chi, bu shunchaki kichik iltimos. Bu ish bilan qonun buzayotganimiz yo'q. Ixtiyoriy maqolani chop etish huquqini qayta qo'lga kiritish kerak. Bor yo'g'i shu. Washington Post kompaniyasi aksiyalari. Tushuna olmadim. Narxi 27 dollardan bo'ladi deb aytgandingiz. Biz talab darajasi past bo'lgani uchun shunday qildik. 26 yoki 25 dollardan deb olaylik. Xo'sh, nima deysiz? Bilasanmi, Paul, 24.5 ishonchliroq deb o'ylayman. Farqi bir necha dollar xolos. Bir necha emas, naq 1,350,000 ta aksiyamiz bor. Demak, gap tushunarli. 3 milliondan oshib ketdi. Gazeta uchun juda katta narx. Nechta jurnalist bor? 20-25 nafar. Qancha bo'lsin deysiz? Bunchalik ko'p emas. Ammo 25 muxbir, 25 ta ishchi, janoblar, bu fikr sizga ma'qul emasligini bilamiz. Ammo ba'zi sarmoyadorlarimiz kompaniyaning sotilishiga qarshi emas. Ularga gazetalar yoqadimi? Gap gazetaga bo'lgan sevgida emas. Biz qo'shimcha daromad uchun ochiq yo'llarni izlab kelmoqdamiz. Tinchlan, sifat darajasi foydaga olib keladi. Siz bilgan gazetalar kichik bozorda monopoliyaga qarashli, shuning uchun ularning foyda keltirish ko'rsatkichi balandroq. Bu kabi kelishuvlardan maqsad ham rivojlanishga intilishdadir. Kompaniya mahsulotining sifatini oshirish borasida Katrin bilan soatlab gaplashdik. Sifatning yuqori darajasi siz kutgan foydani olib kelishiga albatta ishonamiz. Unchalik emas, menga yoqmadi. Doim ham shunday bo'ladimi? Bank xodimlari narxni tushirishsa, o'z mijozlarining foydasini ko'zlab albatta. Oilangiz aksiyasi o'zingizda qolgani ma'qul. Yana yig'ilamizmi? Unday bo'lmaydi. Endi hayratda qolmasam kerak. Xafa bo'lma, Artur. Qattiq afsusdaman. Shunchaki ayol kishi rahbarlik qilishiga o'rganishmagan. Bu yerda mahalliy gazeta. Siz o'rgangan oqsuyaklar yig'ilishi emas. Kamtarona talablar va kamtarona daromad. Janob Bretli yordam beradilar degan umiddaman. Albatta, bu borada shubham bor. Meni fikrimcha esa Timesdek muvaffaqiyatga erish uchun birgina maqola kifoya emas. Hech bo'lmasa, o'zlariga raqibdek qabul qilishar. Soat 5 da ko'rishsak, nima deysiz? Uning gapi rost, Arthur. Bank xodimlariga ishonib bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki bankda ishlashadi, ularga faqatgina o'z cho'ntaklari qiziq. Qo'ysang-chi, u aql farosatli ayol. Unchalik emasdir. Boshlanishda hammasi yaxshi edi. Ammo otasi gazetani erini nomiga o'tkazdi. Faqatgina Phil vafot etgani sababli qizi boshqaruvni qo'liga olgan. U sen tasvirlagan ayol ekaniga ishonmayman. Ammo u biz xohlagandek emas. Uning qo'lida foydamizni yarmidan bo'luvchi qaroqchilar ishlaydi. Bank xodimlari bekorga foyda kelmasligidan cho'chishmasa kerak. Kate, barchasi o'zingga bog'liq. Fikrimcha shunchaki qiziq gazeta oilasi bo'lib qolmaymiz. Uning uchun kompaniya oilangniki bo'lmasligi kerak. Rostgo'yliging uchun minnatdorman, Artur. Yaxshi. Yozib oldingmi? Ha, janob Parsons. Jin ursin. Buni kutmagan edim. Nega o'zimga ishondim bilmayman. Bu shunchaki tasodif deb o'ylamayman. Balki bu qarorim ularga ma'qul kelar. Yoki meni saxiylik qildi deb o'ylashdimi? Tag'in bilmadim. Xo'sh, nima deysan?
aksiyalardan bir qismini topshira olamanmi? Albatta yo'q. Keyinroq topshirarsan. Erta tongda jurnal o'qiyotib, bir kichik lavhaga ko'zim tushib qoldi. Hozir. Mana topdim. Hafta mobaynida daromad borasida kutilmagan ko'ngilsizlik yoki bebaraka holatga duch kelsangiz, kompaniyangiz sarmoyadorlari ortlarini o'g'irishi mumkin ekanligini unutmang. Key, bu shunchaki qonni qaynatish uchun huquqshunoslar tilidagi naql. Ha, ammo bank xodimlari chindan ham norozilar. Hali kelishuvlar yakuniga yetmadi. Ben bir yo'lini topadi. Olamda chop etish uchun bo'yoq yetarligini. Bechora Ben baloga qoladigan bo'ldi-da. Uddasidan chiqadi deb o'ylaysanmi? Nima deysan? Yo'q, albatta. Afsuski, Nixon boshqaruvidagi Oq uy bizlarni yoqtirmaydi. Bugun tongda Trishna to'yini suratga olishni man qilishdim. Menimcha bu katta muammo emas. Shunday bo'lsa bordir. Ammo Ben qaroqchilik qilish yo'lini tanlagan ekan, bizni nimalar kutayotganini o'ylash qiyin. Yana qanday balolarga qolar ekanmiz? Shunday emasmi? Nima deysan? Balki, ammo ko'ngilsizliklar bir haftada unut bo'ladi. Keyingi hafta yangi kelishuvlarni boshlaymiz. 7 kun o'tadi va payshanba kuni qo'ng'iroq qilishadi. Ana o'shanda tamom. Hammasi yaxshi bo'ladi, Kate. Ey xudoyim. Qabulxona qaysi qavatda? 5-chi. Yo'q, 6-chi B ekanligi aniq. Besh million nafar qochoqlar Sharqiy Bengaliyaga yuborilgan. Linsiyga bu ham kamlik qiladi. U yerdan ketganidan so'ng ham ozmuncha qon to'kilmadimi? Yana kim biladi deysan? Filadelfiya ham Nixon uchun deb eshitdim. Ha, uni saylashmoqchi. Bunga bir qara. 6 varaq yetarli deb o'ylaysanmi? Asosiy sahifaga 3 qator qo'sha olaman. Chop etishlarini so'rayman. Yordam kerakmi, yigitcha? Janob Mitson uchun maktub olib kelgandim. Mitson, hoziroq eltib ber. Yaxtasi Tinch okeanida dengiz qariga g'arq bo'lgan oilani taniyman. Tinchlaninglar, tinchlaninglar. Men bilgan oilaning yaxtasi Tinch okeanida cho'kib ketgan. Oila kimsasiz orolga tushib qolishdi. Er ayolidan bolalarga biror narsa meros qilib qoldirdingmi deb so'radi. Xotini ha debdi. Onangacha? Ha. Yaxshi. Nixonga ham qoldirdingmi? Xotin yana ha debdi. Nasiyagami yoki umrbotgami? Nasiyaga debdi. Er xudoga shukur deb baqirib yuboribdi. Nixonga to'xtalsak, u xitoyliklardan urush tugagach sanksiyalarni olib tashlamoqchi. Bu siyosiy qaror o'rinli deb bilaman. Meni fikrimcha esa bu ish bilan shug'ullanib kelgan odamgina ularni tarafdori bo'la oladi. Do'sti Jo MacArthur nimadir, ken hayronman. Lawrence Darrell go'zallik haqida ajoyib maqolalar chop eta boshladi. Moda olamiga qaytish vaqti keldi. Ishimiz yanada qiziqlashib borarmidi? U yangi asar ustida ishlayotganini eshitdim. Ha, shunday. Qallig'i esa to'xtadi. Menimcha kimdir Xitoy kommunizmiga qarata yashirin urush ochish arafasida. Nixon shunchalik aqlli bo'lganida latifalari ham kulgili bo'lardi. Buni qanday uddasidan chiqasam bilmadim. Oilang va yetmaganiga ishing bor. Meni bilasan-ku. Bir daqiqaga mumkinmi, Kate? Nimadir bo'ldimi? Xotining seni... Hammasi yaxshi, barchasi kutilganidek o'tdi.
Yaxshi. Shunga umid qilgan edimmi? Buni senga birinchi aytishni lozim ko'rdim. Men haqimda maqola tayyorlashibdi. Ertaga Times'da chop etiladi. Senga yoqmasa kerak deb o'ylayman. Buni aynan o'zimdan eshitganing ma'qul. Men qochmadim. Bundan afzal qo'limdan kelishini bilasan-ku. Mendan qochib qutula olmaysan. Ishonching komilmi? Senga ishongan edim. Ortimdan pichoq o'qtading. Pichoq emas, miltiq. Avval nima bo'lganini eshit. Men Birmada edim. Alo? Salom, Ben. Salom, Katrin. Kechasi bezovta qilganim uchun uzr. Shen borasida biror nima aniqlay oldingmi? Yo'q, hech narsa bila olmadim. Bok Nakmada kutilmaganda jiddiy xabar ulashdi. Menimcha Times u haqda maqola chop etmoqchi. Ha, ming afsus. Aynan nima haqda ekanligini aytmadi. Ammo Bobning ta'kidlashicha, maqola hayotini barbod qilishi mumkin ekan. Ben, topa oldik. Qo'limizda. Ha, yomon emas. Baxtli oila. Voy bolakay, Shenni topa oldingmi? Yo'q, ammo ertangi bosh sahifaning nima ekanligini aniqladim. Mana bu yerda bo'sh qator qoldirishgan. Faqatgina ism yozilgan, Nil. Jinursan. La'nat. La'nat. Uchta yangi sonni berib yuboring. Mana oling, olavering. Rahmat. Vietnam xotiralari. Pentagon Qo'shma Shtatlarining urushga 30 yillik daxldorligini fosh qilmoqchi. General aloqada. Eshitaman. Xo'sh, izlanishlar natija berdimi? Hozircha yo'q, janob. Aniq fikrda to'xtalmadik. Tushunarli. Na iloj. Yana nimadir bilmoqchimisiz? Unchalik emas, shunchaki New York Times bizlarni ovoza qildi. Asosan urushga taalluqli hujjatlar borasida. Pentagonda bizni sotishdimi yo'qmi? Hali tagiga yetmadik. Nima deyishga ham hayronman. Millatimiz xavfsizligiga kimdir rahna solmoqchi, janob. Natijada xalq qanday javob qaytarishini tasavvur qila olmayman. Endi nima qilmoqchisiz? Shunday bo'lishidan boxabarmidingiz? Xo'sh, nima deysiz? Yo'q, janob. Sizdan javob kutyapman. Ikkinchi yo'nalishni o'ylayman. Bu xalqqa xiyonat deb o'ylamayman, Gendri, ammo bunga qarshi kurashimiz kerak. Buning oqibatida tinchligimiz xavf ostida qoladi deb qo'rqaman. Aybdorlarni iziga tushishimiz kerak. Boshqa ilojimiz yo'q. 75-yilda mag'lub bo'lishimizni Maknamara bilgan ekan. Tavba, 6 yil oldingi fojia. Biz esa to'y marosimi haqida yozdik. Yangiliklarni bizdan tashqari yana kimdir o'qirmikan? Kim nima deya oladi? Maknamarning idorasida Fil bilan meni tanishtirgan yigit bilishi mumkin. Unga qo'ng'iroq qil. Yana biror fikr bormi? Shuni o'zimi? Demak, bir gala erkaklardan birgina dovyurak ayol topildimi? Quruq qo'l siltashni bilamiz xolos. Bas qil, Ben. Bu shunchaki bir haftalik yangilik. Adashasan. Bu yerda Vietnamdagi 30 yillik urush borasida Amerikani qilgan hiylalari 7 varaq maqolada yoritilgan. Jinurgur, Truman va Eisenhower. Kennedy ham bir go'r. Vietnam haqida bilganlarimizni unuting. Seningcha buni bir haftadan so'ng unutishadimi? Hamma ish o'rnimizga. Ben, senga bir yangilik bor. Yaxshi xabar bo'lsa aytarsan. Ungacha hammasini o'zim qilishimga to'g'ri keladi. Balki sochingni kaltalatarsan. Kerak emas, o'qib olay. Bu maqolani tushunish qiyin. Siz uchun osondir. Yo'q. Hammamiz uchun ham. Maknamara sizning do'stlaringizdanmi?
Kennedy va Johnson kabi otang esa Lyndon bilan do'st tutingan edi. Esingda bo'lsa, senga aytib bergan edim. Lyndon uchun Texasga borgansiz. Sen uchun uni vertolyotini ko'rmoqchi edik. Ko'rganimizdan so'ng uni ranchosiga bordingiz. Meni taklif qilishgan edi. Uyga qaytishni o'rniga mehmonga jo'nab ketdingiz. Ha, yodimda. Samolyotga chiqib olib, men o'z burchimni bajarganman. Va Lyndon bilan don olishgansiz. Yo'q deya olmaganman. U AQSh prezidenti edi. Kimnidir kutyapsizmi? Alla mahalda ya. Erta kelib olmadimmi? Shunga yarasha muhim yangiliging bordir. Jim tur, katalarga xalqit berma. Bo'ldi dedim senga. Yura qol. Ketdik. New York Times'ni ko'rgan bo'lsang kerak. Ha. Ular olib borgan izlanishning asoschisi McNamara bo'lgan ekan. Xo'sh, shunday ekan, balki hujjatidan nusxa berar. Kerakli manbani topish qanchalik mushkul ekanini o'zim ham bilaman. Menga tushuntirish shart emas. Solishtirish uchun misol topa olmadim. O'sha izlanishlaringni nusxasini topib ber, Kate. Seni koptogimi? Bilasanmi, Ben? Bob McNamara yaqin do'stim bo'lgani bilan uni ishiga aralashmoqchi emasman. Ozmuncha g'urbatlarga chidadimmi? Qo'limdan kelgan barcha narsani aytib bo'ldim. Nega bunday bo'ldi ekan? Nega? Nega aynan senga aytdi? Qalin do'stmiz deb aytdim-ku. Boshqa do'stlarga ham aytib berganmikan? Afsuski, bunisi menga qorong'i. McNamara aynan senga sirini ochgan. Chunki Washington Post rahbarisan. Yo'q. Chunki yordam bera olasan deb o'ylagan. Kimdir tarafdori bo'lish kerak. Bas qil, Ben. Unday qila olmayman. O'zing bilasan. U haqida nima yozishni senga buyurmadim-ku. Shu sababli maxfiy ma'lumotlarni men bilan ulash deya olmadim. E'tiboring uchun, bu ish jinoyat hisoblanadi. Seni manbaing bo'la olmaydi. Tushundingmi? Uzr. Bizning manbayimiz Katerin. Yo'q, yo'q. Bunday qila olmayman. Bobga izlanishlarini ulashtirib yalinmayman. Seni tushunaman. Bob McNamara bilan aloqalaring yaqin. Ammo gazetang va jamiyat oldidagi burchingni unutma. Bir savolim bor. Kennedy atrofida girdikapalak bo'lganingda shuni o'ylaganmiding? Fuqarolik burchingni o'sha kezlari unutganmiding? Bu ishni ochib berganingni eslolmayman. Qo'limdan kelganida ovoza qilardim. Imkonim bo'lmagan. Nahotki. Axir quyida har hafta mehmon bo'lgansan. Uning ustiga Kemp Davidda ham tug'ilgan kuningda mas'alas holatingni unutdingmi? Menga aytib bergan eding. Ko'plab takliflarga qaramay, imkoningdan foydalanmaganing ayanchli. Bugun shahrimiz ko'chalarida minglab fuqarolar qo'zg'olon ko'tarishmoqda. Bugun New York Times tongi gazetalarida chop etgan yangiliklar turtki bo'lgan deb o'ylaymiz. Bunda AQSh mudofaasi uchun javobgar shaxs Robert McNamara'ning Vietnamdagi urush natijalari borasidagi qarashlari bilanmoqda. Kennedy va Johnson, Truman hamda Eisenhower bilan birgalikda xalqni Vietnamdagi keraksiz bo'lgan urushga olib kirganlari fosh bo'ldi. New York Times gazetasi hukumat va fuqarolar g'azabiga sabab bo'lyapti. Bir kun kelib haqiqat fosh bo'lishi barchangizga ma'lum. O'sha paytlar kelgunicha tarixni o'zlari xohlaganlaridek bizni qonimiz bilan yozishda davom etishadi. Bunga chek qo'yishimiz kerak. O'z fuqarolarini o'ylamagan yo'lboshchi kimga ham kerak?
kelishuvlarning davomi soat 7 ga qoldiriladi. Majlisdan so'ng foyeda qo'zg'olon va boshqa muammolarni muhokama qilib olamiz. Ben Baktian. Genri Rolin. Salom. Senga taksofondan qaytib qo'ng'iroq qilaman, maylimi? Siz? Bu yerni boshlig'isizmisiz? Men jurnalistlardan biriman. Yaxshi. Noxush xabarim bor. Ishonching komilmi? Syujetni manbayi bu yerda. Har safar New York Times'ni o'qiyotib. Kechirasiz, janob. Menimcha menga kimdir bu juda muhim deb o'ylayman. Qayerda olding? Stolimga tashlab ketishdi. Maknamarani sirlarini fosh qilishga majbur qilishgan. Times'da ham shunday yozishgandi. Ajoyib maqola. Avval o'qib ko'r. Tavba, ikki so'zni bir-biriga eplab ulay olishmaydi, xo'sh? Ha? Ko'rib chiqishing kerak. Nima ekan? Yo tangrim. Maknamarani izlanishlardan bir parchami? Qayerdan olding? Ish stolimga tashlab ketishdi. Stolingga? Yosh qiz edi. Ayol kishi? Butun boshli maqola-ku. Hippi kiyimidagi qiz edi. Ben hoziroq huzurimga kelsin. Bu jiddiy ma'lumotlar. Ular bilan bellasha olamiz. Ertangi yangiliklarning birinchi sahifasiga joylaymiz. Shunday. Shoshmay tur. Bularni Martinga ber. Nolalarim yaratganga yetdi. Rent korporatsiyasi. Gari Rolenni ulab bersangiz. Gari eshitadi. Gari, men Ben Bagdiyakman. Telefoningni eshitishadimi? Men emas, senikini. Telefonimga ayg'oqchilik qilib nima naf? Maknamarni maxfiy ma'lumotlarni sizlar tarqatganingizni bilganimda men ayab o'tirmasdim. Maxfiy hujjatlarni omma o'qib chiqdi. Og'ir ahvolda sizlar. Adashmasam, nusxalar soni 2 ta. Shundaymi? Tavba qildim, Ben. Ma'lumotni bizlar tarqatganimiz yo'q. Ishonching komilmi? O'z tajribamdan kelib chiqib aytaman. Shaxsan men bilgan yigitlar orasida ushbu ishni bajarish faqatgina dov yurak va manman degan muxbirlarni qo'ldan keladi. Biz ikkimiz esa bunday yagona insonni yaxshi taniymiz. U men bilan bir yerda ishlagan, ammo mendan so'ng ketdi. Kimni nazarda tutganimni bilgandirsan. O'zing ham New York Times'dagi maqolani ko'rboq, uni ko'z oldingga keltirgandirsan. Yaxshi. Quloq sol. Ketishim kerak. Bu safar ana u yerga. Minnatdorman. Salom. Kech qolganim uchun uzr so'rayman. Seni ko'rganimdan xursandman. Sizlarni tushunaman. O'zim ham ertangi kun uchun xavotirdaman. Nima bo'lishi faqatgina yaratganga ayon. Aslo, ommaga haqiqatni fosh qilishning yomon joyi yo'q. Balki sizlarga omad kulib boqar. Amerikada ovozi bo'lib ketasizlar. Menga aksiyalaringizni sotib olishga ruxsat bermadi. Bu qonun qoidalarimizga zid. Ammo zerikkan bo'lsang va biroz chalg'ishni xohlasang, bugungi Times'ni o'qishni maslahat berishim mumkin.
yoki o'qishga ulgurdingmi? Sendan kutmagan edim. Balki ichkilik buyurtirarmiz. Va natijada tortishuvlar hech kimning hisobiga hal bo'lmadi. 65-yilning fevral oyi. Ha, aprelga kelib bu ish bermasligini tushunib yetishdi. So'ngra Lindon yana ikkita harbiy batalyon yubordi. Keyin o'sha ularni himoya qilish topshiriqlarini hujumga o'zgartirgan. Bunday bo'lishini kim ham bilibdi? U urushning sababchisi. Uning sirini Amerika xalqi bilmasligini xohlagan. Biz o'ylagandan ko'ra jiddiyroq. Maqolaga qancha vaqt kerak? Payshanbagacha. O'zini muharrir emas, shoir deb tasavvur qilsang-chi. Ertagacha, ya'ni tungacha ulgurishga harakat qilaman, mayli. Juda soz. Chorshanba kuni tahririyatga beramiz. Iloji boricha ertaga kechgacha yakunlashga harakat qil. Kech qoldik. Nima? Time shop etib bo'lgan. Buni qaraya. Prezident Johnson 65-yilni aprel oyida, eh xudoyim, yana o'sha Neil Shane. La'nati Neil Shane, u uzoq yillar mobaynida xiyonatni rejalashtirgan. Janob prezident, shtat prokuror bir necha bor qo'ng'iroq qildi. New York Times chop etgan maqolalar borasida. Sudga bermoqchimisiz? Ha, ishni sudga olib chiqamiz. Javobgarlikka tortishni taklif qilaman. Ularning boshida kim turganini aniqlashimiz kerak. Butun boshli Times gazetasi nima? Menimcha ha, Times'ning qilmishlariga ortiq chiday olmaymiz. Ablahlar. Qo'ng'iroq qilgandim. Hali kech, ana bu yerda sizni kutishmoqda, janob. Keyin Scott Rankson maqolani chop etishga ruxsat berdi. Baribir hech kim ochib o'qimadi. Ha, Jimmy. Shtat prokurori maqolani chop etishni taqiqladi. Bizni sudga berishmoqchimi? Uzr so'rayman, Kate. Ma'zur tutasiz. Boraver. Tavba. Hisobni so'rab turaman. Sen o'tiraver. Menga qo'yib ber. Hozir qaytaman. Janob Rodental ish bilan qaytib ketdilar. Bo'lib hisoblagani ma'qulmi? Kerak emas, o'zim to'layman. Telefondan foydalansam bo'ladimi? Albatta, xonim. Bir yigit bilan qalin do'stmiz. Xini yorgan muxbirlardan. Bir paytlar McNamara qo'lida ishlagan. Doim o'z fikriga ega edi. Vietnamdagi urushga qarshi chiqqan. Tushunarli. Gap shundaki, hukumatning xatti-harakati unga yoqmasdi. Izlanishlarda ko'maklashganmi? Renda nusxalar yetarli deb o'ylayman. Bo'lmagan gap. Uni topa olasanmi? Urinib ko'raman. Graham xonim gaplashmoqchi. Katerin. Salom, quloq sol. Ertaga birjaga borishim kerak. Aha. Hammasi yaxshi o'tishiga ishonaman. Jon Mitchell Times bilan aloqaga chiqdi. Prezident ularni sudga bergan ko'rinadi. Bo'lishi mumkin emas. Og'ir tanlov o'rtasida qoldik. Timesni yopib yuborishsa-chi? Aksincha bo'lsa ham, boshqa ilojimiz yo'q. O'yin nihoyasiga yetadi. Yo'q, Katrin, bu qilmishlari uchun tirik qolishlari dargumon. Bo'lmasam-chi, ammo biz qonunni buzmadik. Agarda oliy sud Times tahririyatiga qarshi chiqsa bormi? Bizga nima bo'ladi bilmadim. Nusxa topa olmasak albatta. Ben, biror narsa demoqchimisan? Ben? Yo'q. Yaxshi, demak xavotir olishga hojat yo'q. Ha, bunday qilish o'rinsiz, lekin maslahatingiz uchun rahmat, Graham xonim. Hali ham shu yerdamisan?
Xayrli tong, tashrifingizdan mamnunman. Alo, menga Dan Ellsberg kerak. U bizda ishlamaydi. Qayerdaligini bilmaysizmi? Yo'q, bilmayman. O'zingiz kim bo'lasiz? Minnatdorman. Amerika birjasida Washington Post kompaniyasi vakilini ko'rganimdan ochig'i xursandman. Bu biz uchun katta sharaf, Graham xonim. Alo, tamam. Menga Dan Ellsberg kerak. Adashib tushdingiz. Marhamat xonim. Janoblar, Washington Post kompaniyasini oyoqqa turishida ko'maklashayotganingizdan minnatdorman. Xalqaro izlanishlar markazi. Alo, menga Dan Ellsberg kerak. Ular hozir bu yerda emaslar. Ammo shu yerda ishlaydi-ku. Ha? Biror xabar qoldirmoqchimisiz? Ben Bagdikyan qo'ng'iroq qildi deb qo'ysangiz. Suratga tushish uchun yaqinroq turib olsak. Qani? Bo'la qolinglar. Jilmaying. 1,300,000 aksiya qo'lga kiritildi. Har biri 24,5 dollardan. Bu nafaqat tahririyat rivoji uchun, balki kelajagimiz uchun ta'sir ko'rsata oladi degan umiddaman. Gazetamiz uchun xavfsiz qo'ng'iroqdan aloqaga chiqishni tayinladi. Kennedy, Phil Graham, u tanigan eng oqil inson degandi. Ammo Kate kompaniyani eriga qoldirgani barchasiga nuqta qo'ydi. Ha, buni qayerdan ham tushunarding? Balantroq qil. New York Times tahririyat ishchilari ishdan chetlatildi. Hozircha shanba kunigacha. Bunga Vietnamdagi harbiy to'ntarishga aloqador maqolaning chop etilishi sabab deb ko'rilmoqda. Times gazetasi jinoiy javobgarlikka tortildi va oliy sudga chiqarildi. Juma kuni sud o'z ishini boshlaydi. Boshqaruvning fikricha, Timesning so'nggi ikki maqolasi hukumatimiz tinchligiga qarshi xavf solgan. Dushmanimiz kommunistlarni poligan edim. Jefferson Gore'da tik turdi. Sud biror marta gazetalarga maqolalarni man qilmagan. Faqat Respublika partiyasi uchun. Yaxshiyam bularga aloqador emasmiz. Men esa jon derdim. Ertagayoq birinchi sahifaga joylashimiz kerak. Sen tahrir qilasan. Mayli. Tomosha tamam. Hamma o'z o'rniga. Hozircha Pentagon boshqaruvi bu yangiliklarni Alo. Salom, men Benman. Xo'sh. Dan? Yo'q. Bir tanishimni topa olmayapman. 617597745. Shoshmay turing, hozir. Hozir, hozir. Qaytarib yuborsangiz. Boshqa telefondan tering. 617597945. 617597945. Altı bir, yetti, beş, dokuz, yetti, dur, beş. Alo. Menga Dan. Huduza, salom ben, men Denman. Dan. Ovozingni eshitganimdan xursandman. Uchrashib olamizmi? Ha. Kim u? Men. Ben. Dan. Izlanishlarim 47 jilddan iborat. Har safar 2 juft qilib olardim. To'liq nusxa uchun oylar kerak bo'ladi. Bo'lishi mumkin emas. O'sha kezlar hukumat ishchisi edim.
ruxsatnomam bo'lgani sababli Maknamaraning o'zi ilmiy izlanish tarafdori edi. Faqatgina menga rejalarni ochiq oydin ulashgan. Barakalla. O'zini aybdor deb bildi shekilli, ammo hech kim aldagani yo'q, uni majbur qilmagan. Hujjatlardan haqiqat topishni oldindan bilmagan. Nima topib olishimizni o'ylamasdik. Biroz vaqt o'tib hujjatlar jamoa e'tiboriga havola qilinishiga ishonardik. Haqiqatlar demoqchiman. Mana. Qalay haqiqat, maxfiy operatsiyalar, soxta saylovlar, hamma shu yerda yozilgan. Kennedy va Johnson ham bor. Ular Jeneva shartnomasini buzishdi. Nafaqat Kongressni, balki xalqni ham aldashgan. Nixonchi. U shunchaki qolganlarning izdoshi. Mag'lub bo'lishini tan olgisi kelmayapti. Kimdir yengilayotganimizni bilsak-da, nega o'sha yerda qolib ketdik deb so'ragandi. 10% hukumat foydasi uchun, 20% kommunizmga qarshi, qolgan 70% Amerikaning mag'lubiyatidan so'ng isnodda qolmaslik uchun. Askarlarning 70% shunchaki prezident o'jarligi yo'lida jon berdi. Bunga chidab bo'lmaydi. Menga ishoning. Seni topib olishsa bormi? Rostini aytaman, Bredli seni tarafdoring, ammo bu qaltis ish, bilaman. Seni qamashlari mumkin-da, urushni yakunlash uchun turmaga ham roz bo'lmasmiding? Bir tomondan sen haqsan. Ushbu hujjatlarni chop qila olasanmi? Ha. Oxiri voy bo'lsa-chi? Menga baribir. Bo'lmasa bizni tomondasan-a? Ustaxonada ishlashim kerak. Kunim ajoyib o'tdi. So'raganing uchun rahmat. Bu suratga tikilish qayg'uli. Menga ham. Bradley, men Bostondanman. 2 kishilik joy kerak. Nega? Ertangi reys uchun 2 kishilik joy top. Iloji bo'lsa 1-chi klassdan. Xo'pmi? Nahotki aytganingdek qilding. Hoziroq qayt va uyimga kirib o't. Megan John va boshqalarni olib kel. Qolganlarga ayta ko'rma. Ketishim kerak. Uyimizga mehmonlarni chaqirdingmi? Ha. Ular nechta ekanligini bilmayman. Nechida kelishadi? Tongdami yoki tushlik paytida? Ovora bo'lma. Hech narsa kerak emas. Hammasini menga qo'yib ber. Qayerga yo'l olding? Toza havoga. Ish bilanmi? Yo'q, tez qaytaman azizam. Shamlardan yana olib kelaymi? Albatta, tag'ni kamayib ketibdi deyishmasin. Bezovta qilganim uchun uzr. Uyimni kalitini bersam bo'lar ekan. Yo'q, mehmonga kelganim yo'q. Nima bo'ldi? Gaplashib olish kerak. Kiraver. Senga jiddiy savolim bor. Kerak emas. Savollaringni o'lguday yoqtirmayman. Chindan ham yoqmasligi aniq. Hujjatlar sendami? Hozir yo'q. Yo tavba, Ben. Qay holatda ekanim o'zingga ma'lum? Yo'q, kelishib oldik axir. Kompaniya xavfsizligini o'ylashim kerak. Ha, fikrlardan qaytib qolishlari mumkinligini bilaman. Bu oson bo'lmasligi aniq. Bilasanmi, Kennedy va Johnson bilan oilang yaqin bo'lgan. Ko'pincha sen va turmush o'rtog'ing. Uning ustiga mahalliy gazeta tahririyati rahbarisizlar.
Aslida siyosatchilar hamda jurnalistlar bir-birlariga ishonishlari kerak. Ammo atrofimizni qashshoqlik, qo'zg'alonlar, Vietnam mojarosi qurshab olganda emas. Men aytar qilma. Men Lindan tarafdori bo'lganman. Yo'q, sen Robert McNamara'ni himoya qilyapsan. U ilmiy izlanishlar buyurtmachisi va u hozir mehmonlarning orasida. Men gazetamizni himoya qilmoqchiman. Shundaymi? Men esa Kennedyni himoya qilmagandim. Uning o'limi kunida xotini bilan harbiy kasalxonada edim. Afsuski, Jacqueline'ni samolyotda ko'rib qolganman. Jacqueline erini jasadini Dallasdan olib keldi. Uni ko'rganimda hali ham pushti kiyimida edi. Usti qonga botib ketgandi. Xotinimni quchog'ida ko'z yosh to'kdi. Uzoq vaqt birga hasratlashdi. Keyin Jacqueline menga qaradi va ko'rganlarimni birortasini gazetamda nashr ettirmasligimni o'tinib so'radi. Ko'zlarim qonga to'lib ketgandi. Jacqueline'dan buni kutmagandim. Biz do'st edik axir. Aybim ana shunda edi. Jacqueline'ni aytganini qilishim va bir fikrda qolishim kerak edi. O'z kasbim yoki do'stim. Kasbim shundan iborat. Yonma-yon o'tirib chekkan damlarimiz yodimda. Ammo do'sting McNamara'ni izlanishlari ularning yolg'onlarini fosh qila oladi. Bularning barchasiga yakun yasashimiz kerak. Ularni boshqarishimiz zarur. Hukumatga ishonch yo'q. Agar biz tavbasiga tayantirmasak, bu ishni kim qiladi? Yo'q, sira chekinmaganman. Kennedy va ularga o'xshaganlarni unchalik yoqtirmasdim ham. Gazetani saqlab qolish uchun 200lamachilik qilishni ziyoni yo'q. Izlanishlar natijasini qo'lga kiritsam, ularni nima qilamiz, Graham xonim? Ha, aytgancha, tug'ilgan kun muborak. Faqat shu haqida gapirishadi. Tushunarli. Janob, parvoz vaqtida o'rindiqni to'g'rilab oling. Ha, bo'lmasam-chi. Muhim yuk bo'lsa kerak-a? Ha, shunchaki davlat sirlari. Xavfsizlik kamarini taqishni unutmang. Nega kelganimizni bilasanmi? Bilib olamiz. Salom, Marina. Salom, limonad ichasizmi? Mana men ichaman. Qanday limonadlaring bor? Shunchaki limonaddan tayyorlangan. Yordamlash, Fritz. Diplomatimni unutma. Nahotki bu? Ha. To'liq hisobot bo'lmasa-da 4000 varaq olib kela oldi. Ketma-ketlikdami? Menimcha yo'q. Varaqlarda bet yozilmagan. U yerda maxfiy degan so'z borligi uchun yetib olingan. Juma kuni erta ketamiz-ku. 4000 varaqni qanday qilib to'g'rilaymiz? Birgina matnmi? Bunga oylar kerak. Atigi 8 soatimiz qoldi. Menimcha esa 10 soat. Hoy, so'nggi 6 yil mobaynida shoshilinch ish ko'rdik. Endi esa AQSh prezidentining sharofati bilan bir kechada ko'plab obunachilarni qo'lga kiritishimiz mumkin. Yaxshiyamki raqibimiz yo'q. New York Times ham bizni hikoyamiz oldida bosh egada. Uzog'i bilan 10 soat vaqtimiz bor. Bo'lmasam, boshladik. Bu yerda McNamara'ning qo'shimchalari bor ekan. Menimcha minalash ishlari yana 4-5 hafta davom etadi. Shoshmacha, buni ikkinchi qismini ko'rgandim. 52-yilgi Dallas mashmashasi kimdadir bormi? Iyul oyiga tegishli edi. Mana topdim. Biz amerikaliklar uchun asos bo'la oluvchi ushbu onda. Qani menga berchi? Demak, Johnsonni tinchlik qiziqtirmagan.
xalqni chuv tushirgan. Bombardimon qilishlar tugatilgandan so'ng esa 62 yilda, menda 68, Eisenhowerning Xitoydagi ayg'oqchilarga ko'zingiz tushmadimi? Magda o'sha qismi bo'lish kerak. Mag, balki boshqa birovda bordir-a? Hozir-hozir shoshmachi, menimcha seni mavzuingga taalluqli. Afsus bilan shuni e'lon qilamizki, Janubiy Vietnamda sohilni qo'ldan boy berdik. Barakalla! Yana bir nechta varaq yetishmayapti. Oxirlab qoldimi? Soat endi 3 bo'ldi. Yana 4 ta anjuman qoldi. Kimdir limonad ichadimi? Spirtli ichimlik qo'shilganmi? Yo'q, alkogol sog'liqqa zarar. Qancha edi? 4 sent. 50 sent. Tijoratning gulkuray boshladi. Janob Bredli, Roger Clark. Roger Clark, senmisan? Uchrashuvimizdan xursandman. Sen ham katta huquqshunosmisan? Ha. Telefon orqali gaplashgandik, yodingizda turgandir, ha? Universitetni qachon yakunlagansan? O'qishdan haydalganman. Retorik savol edi. Bilasanmi, yigitcha, sendan oldingi ishchim hozirda mulozim. Bilmagandim. Hazillashdim. Hazillashdim. Shahrimiz uncha katta emas. Qanday yordam bera olaman? Mana buni qolgan yarmi qayerda? Ana u yerda bo'lsa kerak. Menga yordamingiz kerak. Marhamat, bu yerda kurka go'shti, qalampir, rostbif va boshqa masalliqlar bor. Rahmat. Qaranglar, yigitlar, Maknamarning urushga nisbatan fikrlari tubdan o'zgargan paytni topdim. Mana. Ko'zlarimga ishonmayman. O't ochish haqida yozilganmi? Qarab ko'ringlar-chi. Naq 4000 ta varaqda. Anverda bor. Bu izlanishlar hisobotda Maknamarga tegishlimi? Topildimi? Naq 4000 varaqda. Menga telefon raqam kerak. Ana bu yerda bor. Topildimi? Mana bu. Yaxshi. Salom, qabul qilganingiz uchun minnatdorman. Mak xalayam yuqdami? Ha. Bafurcha gaplasha olsak bo'ladimi? Bo'lmasam-chi, uzoq qolish niyatim yo'q, ishlarim talaygina. Hammasini o'qib chiqding deb umid qilaman. Ha, o'qib chiqdim. Erta tongdan yana bir bor o'qigan edim. Men shunchaki meni kechir, Bob. Boshingga g'alva orttirayotganimdan xabardorman. Ammo meni tushunishga harakat qil. Bir narsani bilmoqchiman. Bunga qanday hadding sig'di? Nega bizni aldading? Nimaga? Shuni ayt. Javob oddiy, gazeta muxbirlari bo'ynimizga tuhmatlar ilishmoqda. Barchasi yolg'on, bilsang agar. Yo'q, negadir aldashda davom etyapsan? Nima uchun? Yaxshiyamki, o'g'lim uyda. Xavfsiz holda edi. Urushda mag'lub bo'lishimizni bila turib, bizni tark etishni xohlading. Bir necha yillar mobaynida sen bilan do'stligimizni begona yurtda axir haliki qo'limdan kelganini qildim. Vaqt o'tgani sayin Kusheminni faqatgina harbiy talab bilan tinchlantira olishimizni tushunib yetdik. Qaror qabul qilish esa uni o'ziga bog'liq foydasiz edi. Ilmiy izlanishingda shunday deb yozilgan ekan. Yes. Qo'lingdan kelganini qilganingga ishonaman. Qanchalik og'ir ahvolda qaror qabul sendan minnatdorman. Keyinchalik bunday qilmaysan. Hujjatlar sendami? Aytaylik, men nihoyatda katta qaror qabul qilish arafasidaman. Bizni ayg'oqchilikda ayblashadi. Bu esa jinoyat degani, bilsangiz agar. Agarda chop etilgan gazeta AQShga zarar yetkazsa,
Nyu-Yorkda federal sudimiz bor. Xavotir olmang. Menga qizig'i yo'q. Kerak bo'lsa, so'nggi 60 yil mobaynida maqola yozgan jurnalistlarni shu yerga chaqiraman. Qo'shma Shtatlarga nima ziyon yetkazishini ular yaxshi bilishadi. Sud hakamining aqli bo'lsa, ularning yo'liga to'g'anoq bo'lmaydi. To'g'anoq bo'lish deganda Vietnamni nazarda tutyapsizmi? Quloq soling, Ben. Sizni tushunamiz, ammo Nyu-York Times ushbu qog'ozlar uchun 3 oy sarf qilgan. 7 soatingiz qoldimi? Shu vaqt ichida biror fuqaro harbiy yoki gazetxoningiz xavfosida qolmasligiga ishonchingiz komilmi? Maqolangiz Qo'shma Shtatlarga misli ko'rilmagan zarar yetkazishi mumkinligini bilasizmi? Yo'qmi? Xo'sh, nega jimsiz? Gapiring. Ha. Ishonchingiz komilmi? Yo'q. Bo'lmasa sizlarni chaqirarmidim? Tushunib turibman, ammo izlanishlar hisoboti tarixda qolishi uchun yaratilgan. Kelajakda olimlar uni o'qib chiqishi uchun, ayni paytda esa yana bir urush bo'sag'asidamiz. Odamlarning gap so'zi esa ahamiyatsiz. Xalqni aldashga haqqimiz yo'qligini tushunib turibman. Ammo izlanishlarimiz omma e'tiboriga havola etilmasin degan bo'lardim. Bunga hali erta deb o'ylayman. Ko'p narsalarni boshimizdan kechirdik. Sen va Mark. Sen eng ishonchli do'stimsan. Doimo yordam berib kelgansan. O'g'limni tarbiyalashda ham yordamlashding. Bilasanmi, men sendan juda ham minnatdorman. Mashmasha borasida esa seni isming bo'lishini xohlamagan bo'lar edim. Sendan maslahat so'ragani keldim. Ruxsat emas. Menga shunchalik ishonarkansan. Menda ham shunday va kompaniyangdan qanchalik xavotir olayotganingni bilaman. Men Bobbi va Linden bilan 10 yil mobaynida yaqin aloqada bo'lib keldim. Ammo Nixon masalasini o'zgartirdi. U boshqa odam va atrofdagilarga ishonqiramaydi. Bu maqolalarga chidab o'tirmaydi. Do'stlaringni bitta qo'ymay sarson qiladi. Tushunarli. Bu juda ayanchli. Nixonga ishonib bo'lmaydi. U sendan nafratlanadi. Benni ham yoqtirmaydi. U yillar mobaynida gazetanga qarshi g'arazliyatda bo'lgan. O'zingizni oqlashga imkon bermaydi, tushundingmi? Richard Nixon prezident bo'lib qolish maqsadida gazetangni yopib yuborishdan ham bosh tortmaydi. Nashrga ruxsat berilsa, buni iloji yo'q, gazetani sudga berishadi. Biling axir. Sen nega kelding? Shuning uchun ham, agar yengilsak-chi, bunday bo'lishiga ishonmayman. Salom, Fritz. Gap kompaniyamiz kelajagi haqida ketyapti. Vahima qilaverma. Vahima, dedingmi? Qo'ysang-chi. Gap hukumatning yillar mobaynida aldab kelgani haqida ketyapti. Ular buni shundoq qoldirishadi deb o'ylaysanmi? Bizni so'z erkinligimiz daxlsiz emas. Telestansiyamiz ham xavf ostida qolishi mumkin. Yangiliklar uchun litsenziyamizni olib qo'yishlari mumkin bo'ladi. Telestansiya bilan ishim yo'q. Afsus, u sendan ko'ra ko'proq foyda keltira olardi. Uni sotib yuborishimizga to'g'ri keladi. Hukumat sudda yengib chiqsa tamom bo'ldik. Biz bilan Washington Post yo'q bo'lib ketadi. Bilib qo'y. Agar nima chop qilish va qilmaslikni o'rgatuvchi mamlakatda yashar ekanmiz, shundoq ham yo'q bo'ladi. Biroz kutsak-chi. Hozir hech narsa nashr qilmaymiz va shtat prokuroriga telefon qilib yakshanbaga qoldirganimizni aytamiz. Shundagina ular va o'zimizga bu qanchalik qonuniy ekanligini aniqlab olish uchun vaqt beramiz. Sud Times ishi bilan shug'ullanib turaversin. Bosh prokurorga nashr qilish uchun hujjatlarim tayyor deb aytaymi? Shundaymi? Ha. Shunday qilib ko'rsak-chi. Bizdan nima ketdi? Xo'sh, nima deysiz? Qoyil. Gidenburg dirjabla qulaganidan buyon aytilgan eng ahmoqona fikr bo'ldi. Juda xursandman, barcha urinishlaring uchun sendan minnatdorman. Mulozamatlar ortiqcha. O, Jim. Graham xonam. Xo'sh, hammasi joyidami? Hozircha unchalik emas. Kutilganidek emas degin. Yo'q, Ben va Fritz tortishuv ostida. Ben va Fritz nimani kelisha olmadi? Ha, shu maqolani chop etishlarga va'da berganman. Agar kimga va'da berganingni aytsang, qani, bo'la qoldi. Olishuvga qo'shilishing mumkin. Ismini aytsa nima qipti? Nixon. Rostdanmi? Uni timsolini Fritzda uchratishing mumkin. Fritzni o'zi qani? Shuncha mehnatni bekitib nima qilamiz?
Agar maqolani chop etmasang, nega ovora bo'lib o'tiribmiz? Jim, yozaver. Xo'sh, balki sekinroq yozarsan. Nima qilyapsan, Fritz? Kate'ga qo'ng'iroq qilmoqchiman. Kechir, ben buni qanchalik xohlayotganingni bilaman, ammo muammolar bisyorgina. Jin ursin seni. Alo, menga telefon kerak. Kechirasan, bu meni uyim. Burningni suqma. Mayli, Ben. Tashrif buyurganingiz uchun sizlardan juda minnatdorman. Gari Gladstein va uni yangi Erkin parvoz nomli kitobini nashr qildirmoqchiman. Endi nafaqaga armonsiz chiqishim mumkin. Nega Garidan boshim osmonda ekanini aytib o'tsam sizlarga. Grehan xonim, janob Bradli sizga qo'ng'iroq qildilar. 1944-yili Phil Graham Garini tahririyatimizga olib keldi. Bu juda ham muhim. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Tezroq. Nailaj, mazur tutasiz. Meni kechir, Gari. Keyinroqqa qoldiramiz. Qo'yaver, qo'yligimni ko'tarib berarsan. Albatta, buyoqqa yur. Kutishimiz kerak. Bilaman, Ben. Ammo yana bir kun kutsak. Menga Fritz qo'ng'iroq qildi. Gaplashib olay. Nariga xonada ham telefon bor. Qo'shingni menga ber. Eshitaman. Alo, Fritz. Salom, Kate. Nima bo'layotganini bilasanmi? Men tahririyat tarafdoriman, u esa yo'q. Bor gap shunda. Bas qilsang-chi, Ben. Buning Kate'ga umuman aloqasi yo'q. Bilib qo'y. Ammo ikimizga tegishli. So'z erkinligi degan huquqni yodingdan ko'tarildimi? Yigitlar, janjallashmanglar. Janjallashayotganimiz bilan u yoqda New York Times'ni yo'q qilishmoqchi. Ular Times Post emas. Nima farqi bor? Hammamiz ham ommaviy axborot vositasimiz. Ular yengildimi? Demak, biz ham yengilamiz. Alo, men Filman. Phil Jellamma bu? Ha, Graham xonim. Yaxshi, biroz kutib turganingiz ma'qul. Boshqalarning fikrini ham eshitib olmoqchi edim. Rostini aytsam, Graham xonim, men Ben Bagdikian va Robertson maqolalarini nashr qilmasak, ishdan bo'shash arizasini yozishmoqchi. Nima deb o'ylaysan, Kate? Ular nimani yo'qotishardi? Agar nashr qilmasak, sen hammasidan mahrum bo'lasan. Gazetamiz obrusi nima bo'ladi? Izlanishlar hisoboti bizda bo'lganini bilib qolishsa-chi? Shundoq ham ko'pchilik xabardor bo'lsa kerak. Hech narsa qilmasak, qanday ahvolga tushamiz? Hech narsa qilmaydi. Bizni qo'rquv ostida deb o'ylashadi. Nafaqat biz, balki xalq mag'lub bo'ladi. Nixon g'olib bo'ladi. Haqiqatni chop etmaganimiz sababli Nixon yana bir bor prezidentlikka saylanadi. Fritz? Shu yerdamisan, Fritz? Eshityapsanmi, Fritz? Shu yerdaman, Kate. Nima deb o'ylaysan? Nima qilganim ma'qul? Menimcha ikki tomon ham o'z qarashlariga ega. Ammo men... Ammo men nashr qilmagan bo'lardim. Ha. Men roziman. Kelinglar, maqolani chop etamiz. Faqat tezroq, tezroq. Nima? Yo'qmi? Nima dedi? Demak, gap bunday. U maqolamiz tarafdori. Nahotki. Buni qara-yo. Hamma ishga qaytsin. Bo'lishi mumkin emas. Bu menga kerakmi? Kechir. Shoshmay tur, qog'ozlarga tegma. Mana-mana, kechir. Nashr uchun 2 soat vaqtimiz qoldi. Hozir deyarli tugatib qoldim. Shoshmay turinglar.
Hozir mana deyarli tugatdim. Mana bu qatorni ham qo'shib yozamiz. Tayyor. Topshirishim mumkin. Tayyormi? Tayyor. Yarim soat vaqting bor. Yarim soat muhlat. Pentagon hujjatlari. Qaroring qat'iymi? Balki hozir chop etishni mavridi emasdir. Hali ham kech emas. Bo'lishi mumkin. Bu borada mutaxassis emasman, ammo biror shoshilib qaror qabul qilganingni ko'rdim. Bu sen va tahririyatga qimmatga tushishi mumkin. Nafaqat mehmonlaring, balki qo'l ostingdagi yuzlab mehmonlarni o'yla. Iltimos qilaman sendan. Xayolimni bir yerga jamlamoqchiman. Men esa sen va kompaniyang gullab yashnashini xohlayman. Hozir bir nechta bankdagi xomiylar bilan gaplashdim. Bu kechda bizdan voz kechishlari tayin. Agar shunday qilishsa-chi, Kate, bir necha soat vaqting bor. Sen va ishchilaring kelajagini o'yla. Fikringdan qaytishni maslahat beraman. Yaxshilab o'ylab ko'r. Iltimos qilaman. Kapsulani ber. Pastdagi har bir chop etuvchilar tayyor tursin. Tushunarlimi? Xo'pmi? Tushundim. Janob Bagdikyan. Manbaingiz kim ekanligini aytsangiz, buni aytolmayman. Chop etishga kelishmagandik. Sudda ko'rishguncha. Bu ishingiz bilan New York Times'ning taqdirini ushbu tahririyatga ro'para qilasiz. Maxfiy hujjatlarni o'qisa, sizni xoin deb topishadi. Bilib qo'ying. Yarim kechasi asabimga tegmoqchimisan? Yo'q, men emas. Agar Oliy sudning man qilgan uning qarorlarini o'qidim. Demak, Times manbaingiz bo'lgan va u sizlarga qo'shilib, men manbalarni Times orqali olmadim. Aniqmi? Ishonaver. Lekin manbaingiz ularning odami. Nima deding? Izlanishlar hisobotini Timesning odamidan oldingizmi? Bunisi senga tegishli emas. Shunday bo'lsa bilingki, Times bilan til biriktirganlikda ayblanasiz. Buni tushundim. Bir manbadan foydalandingizmi demak, hamkorlikda ayblanasiz. Tong otguncha qatl qilishmasa bo'lgani. Bizni jinoiy javobgarlikka tortishadi. Janob Bredli va Grehim xonimni esa qamoq jazosi kutyapti. Janob Bagdikyan. Siz va Timesning manbai bir kishi emasligiga ishonchingiz komilmi? Albatta. Qanchalik? 100%. 100%. Tushunarli. Bu nima? Limonad daromadi. Marina saqlab qo'yishini iltimos qildi. Qoyilman. Nashr qilmoqchimiz. Qoyilman. Keyt rozi bo'lmaydi deb o'ylagan edim. Doyurak ekan. Faqatgina u doy yuraklik qilmadi. Nimani ham yo'qotar eding? Sevimli ishimni, obro' e'tiborimni. Qo'ysang-chi, Ben. Obro'ying ustida qayg'urmasligingni
ikkimiz ham bilamiz. Ishga kirsak, boshqasini toparsan. Meni tinchlantirmoqchi bo'lsang, yaxshiroq yo'lini top, xo'pmi? Sen juda ham dovyuraksan. Yaxshi, Keyt. Hozirgi ahvolga tushaman deb o'ylamagan edi. Undan ko'pchilik rad javobini eshitishga o'rgangan. Sen muhim emasliging va fikring ahamiyatsizligini bilsanggina e'tiborsiz qolganingni bilasan. O'zingni ular uchun hech kimdek his qilasan. O'zing ham uzoq vaqt shunday bo'lgansan. Bunga ishonish qiyin. Shuning uchun mol-mulki va umr bo'yi ishlab kelgan kompaniyasini tavakkalga suyanib himoya qilish doyuraklik deb o'ylayman. Bredli. Muammo bor, Ben. Mana bu yodingdami? O'limlardan oldingi maktubimmi? Ha. Otamnikimi? Ha. Bunday qilmoqchi emas edim. Ammo Fritz borib rahbarlarga ikki og'iz so'z so'zlashimni iltimos qildi. Shuning uchun biror nima tayyorlab olsam degan edim. Hammasi men kutganimdek bo'lib chiqmadi. Men olib ketgani kelishgan edi, keyin esa sen kelding. Yodimda. Kichkina bo'lishingga qaramay, meni joni jahding bilan himoya qilding. Bir amallab, mana bu nutqni yozib berding. Nima deyishni bilishim uchun. Afsus, ko'zoynaklarim o'zim bilan emas. Men uchun o'qib berasam? Yo'q, iltimos qizim, o'qib ber. Avval minnatdorchilik bildiring. Keyin inqirozdan chiqib ketamiz deb va'da bering. Uchinchi bo'lib, bunday bo'lishni kutmagan edik deysiz. So'ngra aniq maqsadni ortga qo'yib, kelajak haqida qayg'uring. Beshinchi, nimaiki bo'lmasin, bir oila bo'lib qolishimizni unutmang. Oltinchidan, biz odamlarimizni hech qachon unutmaymiz. Ajoyib nutq. Bilasanmi, men shunchaki sizlar bilan birga bo'lmoqchi edim. Bir oila bo'lib. Ayol kishi uchun yolg'izlikdan yomoni yo'qligini bilasan. Men ikkita orqa oyoqda yurayotgan kuchukka o'xshayman. Buning iloji bo'lmasa ham. Ahvolim faqat o'zimga ma'lum. Xuddi Samuel Johnson kabi. Ha, bu bo'lmagan gap. Shunday deb o'ylagan edik. Bu ishga rahbarlik qilmasligim kerak edi. Otam seni dadayni kompaniya boshlig'i etib tayinlaganida bu oddiy hol deb o'yladim. Va u bilan faxrlandim. Chunki Phil ajoyib inson edi. Judayam iqtidorli edi. Ammo qolganlar singari shunday bo'lgani ma'quldir deb o'yladim. Keyin sizlarni tarbiyalay boshladim. Baxtli edim. Ammo baxtli hayotim kutilmaganda nihoyasiga yetdi. Phil vafot etgan chog'da bor yo'g'i 45 yoshda edim. Umrimda bu ish bilan shug'ullanmagan edim. Lekin gazetaga umrimni bag'ishladim. Uni qattiq sevaman. Va meni deb xodimlarim yuzi yerga qarashini xohlamayman. Sen, Phil, otam va barcha yaqinlarim men bilan
faxrlanishsin deyman. Faqat shu qizim meni tushun. Grexin xonim. Piyoda keldingmi? Ha, kichik muammo yuzaga keldi. Bizga ma'lumot ulashgan manba emas. Times'ni odami bo'lib chiqishini sira o'ylamabman. Tushunarli. Agar shunday bo'lsa, bizlar ham sudlanamiz. Ya'ni qamalishimiz mumkin. Faqatgina bu emas. Bir narsani tushunib yetdim. Sen har narsaga tayyorsan. Tashrifingizdan xursandmiz, janob. Grexim xonim bilan sizni kutyapmiz. Ben shu yerdami? Janob Bagdikyan, agarda siz tasvirlagan kimsa Times bilan jurnalistlarimdan bunday savollar so'ramang. O'zingiz muxbir bo'lgansiz, tushungan bo'lardingiz. Biz yordam bergani keldik. Grexim xonim, xayrli kech. Men nima uchun maqola nashr etishga undaganini bilaman. Ba'zi muammolar yo'limizga to'g'anoq bo'lishi mumkinligini unutmang. Yana biror narsa tayinlashdimi? Yo'q, bo'lmasa chob etishni boshlaymiz. Aks holda ortishga ulgurmasligimiz mumkin. Men bunga qarshi edim. Bu qanchalik jiddiy qaror ekanligini bilaman, ammo oqibatini ham o'ylab ko'rishni unutma. Gaplarimga qo'shilasanmi? Keytni aybdor qilish noo'rin. Muammoning yana bir tomoni bor. Bank xodimlari ish sudga oshirilgandan so'ng biz bilan aloqalarni uzishadi va shartnomamiz bir pul bo'ladi. Keyt, natijada o'zing bilasan. O'ylab ko'r. Nima demoqchi ekaningni tushundim. Kompaniya xodimlari oldida javobgarmiz. Barcha gazetaga aloqador odamlar bilan ham. Fikringa qo'shilaman. Meni o'ylashimcha gazetamizni asosiy maqsadini unutmasligimiz kerak. Faqatgina yangilik va sarlavhalar yig'ib kelmaganmiz, to'g'rimi? Ha. Gazetamiz ham ijtimoiy hayotning o'sishiga o'z hissasini qo'shishi kerak. Har holda biz ozod xalqning ovozi hisoblanamiz. Ha, ammo demak, bank xodimlariga javob qaytara olamiz. Shundaymi? Bu favqulodda holat, Keyt. Nahotki bo'lishi mumkinmas. Gazetamiz uchunmi yoki Nixon va uning oq uy boshqaruvi uchunmi? Askarlarimizdan birortasi jabr ko'rmasligiga va'da bera olasanmi? Buning iloji yo'q. Men janob Bredliga murojaat qildim. Fritz bunday qila olmaydi. Afsus qila oladi, Artur. Buni o'ziga qo'yib beringlar. Xo'pmi? Janob Bredli, kompaniya misqollab tergan obro'sini parchalashiga yo'l qo'ymayman. Seni himoya qilmoqchiman. Bu kompaniya hayotimni bir bo'lagi. Bu yerdagi ko'plab xodimlar bilan birgalikda gap ularning hayot haqida ketyapti. Kompaniyamiz haqida emas. Bu yer endi otamning kompaniyasi emas. Marhum erimniki ham emas. Bu kompaniya faqatgina menga tegishli. Aksincha o'ylaganlar, rahbarlar qatoridan joy olishga noloyiqlar. Menga va'da bera olasanmi? 100% kafolat beraman. Gap tamom. Qarorim qat'iy. Va men
uxlagani ketdim. Ben Bradley man. İşini başlayın. Xo'p bo'ladi. Boshladik. AQSh 54-yili Vietnam saylovlariga ta'sir ko'rsatdi. Qani ortinglar yigitlar, tezroq, tezroq bo'linglar. Ortinglar. Tezroq bo'la qolinglar. Shtat prokurorining yordamchisi sizni kutyapti. Bo'laver. Xayrli tong. Xayrli tong. Oliy sud xodimi William Ringsmit bezovta qilyapti. Tushunarli, janob. Janob Bredli, mudofaamiz harbiylarining xabar berishchi Washington Postning bugungi sonida Qo'shma Shtatlar tinchligiga daxl soluvchi ma'lumotlar chop etilganimish. Maxfiy ma'lumotlarni tarqatganingiz rostmi? Agar shunday bo'lsa, tahririyatingizni Qo'shma Shtatlar jinoyat kodeksiga asoslangan holda sud qilishimizga to'g'ri keladi. 19-bob, 7-9-3 raqamli bo'limlar. Agarda maqola chindan ham Qo'shma Shtatlar siyosatiga qarshi bo'lsa, bu ishdan bosh tortishingizni maslahat berardim. Uning ustiga bizga itoat etib, barcha hujjatlar va ularning nusxasini Mudofaa vazirligiga topshirishingizni talab qilaman. Yana o'ylab ko'ring, Bradley. Qo'ng'iroq uchun rahmat, janob Renkvist. Afsuski, taklifingizni rad etaman. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Nima qilamiz? Sudga boramiz bugunoq. Agar Times kabi jinoiy ish ochsa, keyingi hafta Oliy sud qarshisida bo'lamiz. Ha janob, bugun tongda chop etildi. Navbatdagi sonni o'tkazib yubormang. Qo'shimchalar kirsak bo'lar edi. Times va Post gazetalarida chop etilgan maqolalar AQShda diplomatik inqirozga olib keladi. Ushbu gazetalar qanday muammoga sabab bo'ladi? Boshqa davlatlarga sirimizni ochish noo'rin. Demak, gap prezident va uning boshqaruvidagi sirlaridami? Prezident sir saqlay olmasa ekan, hukumat barqaror bo'la olmaydi. Natijada butun boshqaruv xavf ostida qoladi. Ha, bilaman. Bizda sarmoyadorlar talaygina tayyorli. Shuning uchun senga qo'ng'iroq qilyapman. Ha, bilaman. Ularning bir qismigina yordam qo'lini cho'zdi. Sud qarori o'zgardi. Times javobgarlikka tortildi. Washington Post esa aybsiz. Eshityapsizmi? Balki bizga bo'lgan e'tibor yanada kuchayar. Agarda harbiy rejalar kommunistlar qo'liga tushib qolganida nima bo'lardi? Amerikaning Vietnamdagi keraksiz urushiga sobiq ittifoq aloqador emas deb o'ylayman. Sudya janoblari. Oliy sud qarori bilan navbatdagi eshitirish erta tongga ko'chiriladi. Pentagon maxfiy hujjatlari ishi bo'yicha mojaro yakuniga yetish arafasida. Uning ustiga ommaviy axborot erkinligiga, davlatimiz tinchligiga putur yetkazmoqda degan fikr
o'rganib chiqiladi. Bu haqda yana ma'lumotlar bo'lsa, navbatdagi sonlarda yetkazamiz. Oliy sud degan. Ertaga Time sudga borganidan so'ng nima bo'lishini bilib olamiz. Muncha yurjaymasang. Doimo kichik inqilob ishtirokchisi bo'lishni xohlaganman. Pentagon hujjatlari orasida qay biri haqiqatga yaqin? Eng ayanchlisi shundaki, bu mamlakat vakillari o'z prezidentlari boshqaruviga ishonqirashmaydi. Kongressning yordamisiz ichki va tashqi siyosatni olib borish unchalik oson kechmaydi. Prezident Johnsonning ochiq muloqotini xoinlikka yo'yish noto'g'ri deb o'ylayman. Ma'lumotlar faqat birgina kimsaning aybi bilan bo'lgan va uning vijdoniga havola. Boshqalarni sotqin deb atash noo'rin bo'lardi. Bu butun boshli davlat menman deyish bilan barobar. Ko'rdingmi? Konstitutsiyamiz bizlarni ayirish uchun yozilgan emas. Nima qilyapsan? Ular sendan o'rnak olib, maxfiy maqolalarni chop etishibdi. Biz yolg'iz emasmiz. Nimaki ro'y bermasin, faqatgina bizni gazeta nishon ostida qolmaydi. Kechirasiz. Xonim, navbatda turishingiz shart emas. Minnatdorman. Shoshilayotganim uchun uzr. Erta kelmoqchi edim, yo'l tirband ekan. Keyin odamlar orasidan piyoda yurib keldim. Qoyilman. Roger Clarkning yordamchisimisiz? Hukumat xizmatchisiman. Mana bu boshqaruvchimning xonasi. Men raqibim ekansiz-da. Xonim, balki so'zlarim noo'rindir, lekin men akam haliyam urushda. Umid qilamanki, siz albatta g'alaba qozonasiz. Buning ustiga kimdir bizlarga bosh bo'lish kerak-ku. Boshqalarga aytib o'tirmang. Aks holda sizga gapirganim uchun ham ishdan olishadi. Ertaroq kel degandim-ku. Kelgandim, ammo Richard meni. U seni boshlig'imi? Yo'q. Shunchaki sizni topolmadim. Bahonalar qilma. O'tir. Xayrli tong. Xayrli tong. Salom. Sizlarga qo'shilish naqadar zavqli. Bilasanmi, yana nima maroqli? Har hafta eng ko'p obunachilarga ega bo'lish. Bostondan Washingtongacha ko'pchilik sizlarni o'qisa kerak. Ha. Shunga yarasha bizni olqishlashadi. Bu aynan haqiqat. Hamma tursin. Qo'shma Shtatlarning Oliy sudining bosh hakamlari. Ushbu sud ishi boshlanishidan oldin barchangiz. Shuni yaxshi bilib qo'yishingiz kerak. Sinovlarni birgalikda jasurlik bilan yengib o'tamiz. Kongressmenlarning ko'pchiligi bizning tarafdorlarimiz. Buni unutmanglar. Unga qo'yib ber. O'rnimizga javrayversin. Barcha gaplariga qo'shilaman. Макгринфилд? Яша? Хамай менге құлақ салсын.
Sud qaror chiqardi. Sud qaror chiqardi. Nima bo'ldi? Oli sud qaror chiqaribdi. Ovoz berish tugadi. 6-taga qarshi 3-ta. 6-taga qarshi 3-ta ovoz. Biz g'olib bo'ldik. Biz g'olib. Qoyil. Va nihoyat. Tabriklayman. Xo'sh, aytmaganmidim? Bilaman, bilaman. Nima? Eshita olmadim. Juda soz. Pul solinglar. Hakamlarning so'nggi fikri. Davlatimizning asoschi otalari muxbirlarga xalqning ovozi degan sharafli unvon taqdim etishgan. Ularning o'rinlari demokratiyamiz uchun tengsizdir. Rahmat. Erim gazetani qanday ataganini bilasanmi? Tarixning eng muhim kashfiyoti. Yaxshi nom. Doim ham to'g'ri yo'l tanlamaymiz. Afsuski, mukammal ham emasmiz, ammo kurashishdan to'xtab qolmaymiz, shundaymi? Ishimiz shundan iborat. Ha, qo'shilaman. Ammo bizga qarshi jinoiy ish yopilmadi. Afsus. Osonlikcha qutula olmaymiz, chog'i. Shunday. Xavotirda emasmisan? Aslo yo'q. Bu bizning ishimiz-ku, Katerina. Shunaqaga o'xshaydi. Sud to'g'ri qaror qabul qilganidan juda ham xursandman. Ha, gazetamizga hech narsa xavf solmaydi. Juda soz. Chunki ikkinchi bor yuragim dosh bera olmasa kerak. Quloqingizga quyib oling. Washington Postning biror muxbiri Oq uyga qadam bosishini xohlamayman. Tushundingizmi? Kelishdikmi? Albatta. Nafaqat Oq uy, balki majlislarga hech qayerga qadam bosishmasin. Washington Postning biror jurnalistini Oq uyda boshqa ko'rishni xohlamayman. Gaplarim tushunarlimi? Hech qachon va hech biri kelmasin. Bu mening yakuniy buyrug'im. Aks holda iste'foga chiqarib yuboraman. Hammasini tushundingmi? Albatta tushundim. Juda soz. Kolumbiya okrug politsiyasi. Men Frank Vilsman, menimcha Watergate'da o'g'irlik amalga oshirilmoqda.